Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari. Video darsliklarimiz orqali yana sizlar bilan bir g'oyibona ko'rishib turganimizdan xursandman. Ushbu video darsligimizning mavzusi vegetativ nerv sistemasiga oid bo'ladi. Ma'ruzachi Qurbonali Erkayev, tayyor bo'lsangiz, darsimizni boshladik. Nerv sistemasini biz o'sha joylashgan o'rniga ko'ra, ya'ni tuzilishiga ko'ra ikkita qismga ajratgan edik. Bular markaziy nerv sistemasi, bosh va orqa miya, periferik nerv sistemasi bu nerv tugunlari va tanadagi nervlardan iborat edi. Demak, biz nerv sistemasini joylashtirib ikkita guruhga bo'ldik. Ya'ni markaziy va periferikka. Periferik nerv sistemasini esa vazifasiga ko'ra quyidagi guruhlarga ajratamiz. Bular somatik nerv sistemasi va vegetativ nerv sistemasi. Somatik nerv sistemasi va vegetativ. Somatik nerv sistemasi boshqaradi bu sezgi organlarini va skelet muskullarining ishini boshqaradi va bizaga bo'ysunadi. Vegetativ nerv sistemasi esa ichki organlarning ishini boshqaradi, bizaga bo'ysunmaydigan avtonom nerv sistemasi hisoblanadi. Demak, somatik nerv sistemasini harakatlantiruvchi va sezuvchi nervlarga bo'lamiz. Ya'ni muskullarni harakatlantiruvchi va sezgi organlarda sezuvchi impulsni olib keluvchi sezuvchi nervlarga bo'lib olamiz. Vegetativ nerv sistemasini esa bajaradigan funksiyasiga ko'ra simpatik nerv sistemasiga va parasimpatik nerv sistemasiga bo'lamiz. Biz hozir sizlar bilan asosiy vegetativ nerv sistemasining tuzilishini ko'rib chiqamiz. Demak, simpatik va parasimpatik nervlarga bo'lgan edik vegetativ nerv sistemasini. Demak, simpatik nerv sistemasining markazlari qayer hisoblanadi? Orqa miyaning 1-chi ko'krak segmentidan 12-chi ko'krak segmentiga va 1-chi bel segmentidan 3-chi bel segmentigacha bo'lgan sohalar bu simpatik nerv sistemasining markazlari hisoblanadi. Ya'ni orqa miyaning 15 ta segmenti. Ya'ni bu 12 ta ko'krak va 1-chi, 2-chi, 3-chi 3 ta bel segmentlari orqa miyaning simpatik nerv sistemasining markazlari hisoblanadi. Aynan orqa miyani esimizga oladigan bo'lsak, oldingi va yon ildizlari bor edi. Mana shularda qo'shimcha yon ildizlar bizda simpatik nerv sistemasining markazi hisoblanadi. Parasimpatik nerv sistemasining markazi qayer? Bu bosh miyaning quyi sohasi, ya'ni miya sopi deb ataymiz. O'rta miya, miya ko'prigi va uzunchoq miyadan chiqadigan 12 juft kalla miya nervlari. Ya'ni mana shu nervlar va orqa miyaning quyi qismi, ya'ni dumg'aza segmentlarini o'z ichiga oladi parasimpatik nerv sistemasi. Aynan bu yerda parasimpatik nerv markazlari joylashgan. Mana shu miya sopi, ya'ni o'rta miya, miya ko'prigi, uzunchoq miyadan 12 juft nerv chiqadi dedik. Mana shu 12 juft nervning 11 tasi bosh va bo'yin sohasini nerv bilan ta'minlaydi. Shulardan bitta 10-chi juft nervi, ya'ni adashgan nerv ichki organlarni nerv bilan ta'minlaydi, aynan kindikacha bo'lgan sohadagi a'zolar nerv bilan ta'minlaydi. Endi bu simpatik va parasimpatik nervlar qanday ta'sir mexanizmiga ega? Masalan, simpatik nerv yurak ishini tezlashtiradi va qon bosimini oshiradi. Qon tomirlarini toraytiradi va qon bosimini oshiradi. Yoki bronxlarni kengaytirib nafas olishni yengillashtiradi. Ovqat hazm qilish a'zolarini esa susaytiradi, ishtahani bo'g'adi. Buyraklarda filtratsiyani susaytiradi va siydik ajralish miqdorini ham kamaytiradi. Ichaklarning peristaltikasini susaytirib, hazm bo'lish jarayonini sekinlashtiradi. Siydik qopini bo'shashtirib, siydik yig'ilishiga sharoit yaratadi. Simpatik nerv mana shunaqa ta'sir mexanizmlariga ega bo'ladi. Parasimpatik nerv sistemasi esa bu simpatik aksincha ta'sir ko'rsatadi, ya'ni simpatikni ishini aksini amalga oshiradi. Demak, simpatik va parasimpatik nervlar organizmning ishini muvofiqlashtirib turadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Navbatdagi video darsimizda ko'rishguncha sog' bo'ling.